Could the country where COVID-19 was first detected? Koronavirus ilk bor topilgan mamlakat dunyoni emlashda ham peshqadam bo'lishi mumkinmi? Xitoy boshidanoq bir necha vaksina ustida izlanish olib boryapti. Eng taniqli ikki shirkati Sinovac va Sinopharm. Xitoy vaksinalari Turkiya, Braziliya, Birlashgan Arab Amirliklari va Indoneziyada ma'qullandi. Va nihoyat pandemiya tugarmikan o'zi deb. O'tgan 1 yildan keyin vaksina yetib keldi. Lekin bu vaksinalar haqida biz nima bilamiz va bu vaksinalar ishonchlimi? Bu vaksinalar gepatit A va quturishga qarshi qo'llanadigan vaksinalar singari ishlaydi. Avval virus o'ldiriladi va odam tanasiga yuboriladi. Virus o'lik bo'lgani uchun u COVID-19 ni paydo qilmaydi. Emlangan odamning immuniteti reaksiyaga kirishadi va aksiltana ishlab chiqaradi. Shu bilan tana infeksiyaga qarshi kurashga tayyor turadi. Pfizer va Moderna vaksinalaridek Xitoy vaksinalarining ham 2 dozasi talab qilinadi. Ammo Pfizer va Moderna vaksinalariga juda sovuq harorat talab qilinadi. Sinovac va Sinopharm vaksinalarini oddiy muzlatkichda saqlash mumkin. Ularni havo harorati plus 30 dan tushmaydigan va yo'l yo'q mamlakatlarga ham yetkazish qiyin bo'lmaydi. Ochiq qolayotgan savol, bu vaksinalar qanday ishlaydi? Bizga faqat sinovning 3-chi bosqichi xulosalari ma'lum xolos. Sinopharm o'z vaksinasini 79% samarali deydi. Sinovacning CoronaVac vaksinasi 91% samarali deb aytilgan edi. Biroq keyingi sinovlar natijasi pastroq bo'ldi. Yaqinda Braziliya bu vaksina effektivligini 50.4% ga tushirdi. Ammo Sinovac o'zining vaksinasi odamning haddan ziyod ahvoli og'irlashishi oldini olishda samarali deydi. It comes to stopping people from becoming seriously ill, its efficacy rates are much higher. The goal is to ensure that maqsad shuki, odamning ahvoli haddan ziyod og'irlashib, shifoxonaga tushmasin. Shu nuqtai nazardan bu inson hayotini saqlab qoladigan juda foydali vosita va biz hamma imkonli vositalarni ishga solganimiz ma'qul deb hisoblaymiz. Lekin ayrimlar hamon bu vaksinalar va shirkatlarga ishonib bo'ladimi degan savolni beradilar. Orada siyosat ham bu jarayonga o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Sinopharm va Sinovac vaksinalari Xitoyning diplomatik harakatlari uchun muhim. Biz Xitoyning butun dunyoda energetika va infratuzilmalarga sarmoya kiritayotganini ko'rib kelyapmiz. Bu vaksinalar esa Xitoyning yanada obro'sini oshirishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mart oyida Sinopharm va Sinovac vaksinalarini ma'qullash yoki ma'qullamaslik bo'yicha qaror beradi. Vaksina qancha ko'p bo'lsa, global pandemiya shuncha tez tugaydi. Agar vaksinasi rad etilsa, Xitoy o'zini kamsitilgan his qiladi va vaksinaga najot deya ko'zini tikib turgan mamlakatlar uchun oqibati yanada og'ir bo'lishi mumkin.